Faqat so'ylayotgan azim chinor yaprog'idir. Moziylardan sado bergan to'lqin to'lqin titrog'idir. Tinglang hikmat so'ylayotgan azim chinor yaprog'idir. Moziylardan sado bergan to'lqin to'lqin titrog'idir. Bu Temurbek tug'yonidir, Temur Malikning ohidir, To'marisning surog'idir, hamchiroqning nigohidir. Belni bog'lar chog'idir bu, o'zni chog'lar chog'idir. Ko'kka boqsang Bibihonim surati ko'z oldida, yerga boqsang Husaynning turbati ko'z oldida, kunga boqsang Boburiyning shiddati ko'z oldida, oyga boqsang yuzlarida orzu umidlar tog'idir. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor, beshigingda To'maris, har uyda Boburing bor. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor, beshigingda To'maris, har uyda Boburing bor. Deganda oy to'lar, toy chog'laring ham toy bo'lar, maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. 15 deganda oy to'lar, toy chog'laring ham toy bo'lar, maysalar bug'doy bo'lar, bug'doylaring shirmoy bo'lar. Jilg'a uyg'onsa agar 15 deguncha soy bo'lar, senga kuch bergan bobolar xokiyu tuprog'idir. Belni bog'lash chog'idir bu, o'zni chog'lash chog'idir. Davralarning to'ri senga muntazir, sen haqlisan, Allohning suygusan, avliyolar ahlisan. Baxtli bo'lsan bir yakdil bo'lib baxtlisan, ulug' zot bayrog'idir, xoriyat belbog'idir. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor, beshigingda To'maris, har uyda Boburing bor. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor, beshigingda To'maris, har uyda Boburing bor. Bu Temurbek tug'yonidir, Temur Malikning ohidir, To'marisning surog'idir, hamchiroqning nigohidir. Belni bog'lash chog'idir bu, o'zni chog'lash chog'idir. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor, har beshikda To'maris, har uyda Boburing bor. O'zbek degan noming bor, g'ururing bor, oring bor, beshigingda To'maris, har uyda Boburing bor. Har beshikda To'maris, har uyda Boburing bor. Ko'tarilgan. Hali harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan Dalavoy marraga. Taka ko'tarilgan Dalavoy marraga harakat qilinglar polvonlar. Jilovni qo'yib yubor. Qo'yib yubor jilovni. Jilovni qo'yib yubor dedim men senga. Hali harakat qil polvon, mahkam, mahkam, mahkam o'tib ketma polvon. Hali harakat qil polvon. O'tib ketma polvon, mahkam, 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 mahkam bu hisob. Yosh polvonlarimizdan Moybuloq polvoni, Shahzod Bo'ri polvon do'kalari, Lochinbek polvon, Ot kimniki? Dadalari Sherzod polvonni Qorado'r nomzodlarida bir sarka solib berasiz polvonga. Polvonlar bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa ketmanglar, bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa. Chortoqqa yaqinroq kelinglar. Lochinbek polvon, dadalari Sherzod polvonni Qorado'r nomzodlarida bir sarka solib berasiz polvonga. Yaqinroq kelamiz polvonlar. Assalomu alaykum, hurmatli muhtaram aziz mehmonlar, hurmatli polvonlar, hurmatli otbozlar, hurmatli uloq ko'pkarining ashaddiy muxlislari. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar Kattaqo'rg'on tuman Javlon mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Birog'iz qishlog'ida o'ngan o'sgan Feriba davlat oila sohiblari To'ychiyev Yorqul bobomning farzandlari Nabijonni farzandi Sanjarbekjon Abdullohjonlar, Valijonning farzandi Hasanboyjonlarning sunnat va xatna to'ylari munosabati bilan barcha polvon otbozlarni, uloq ko'pkari ishqibozlarni mana shu maydonga jamil jamayladi. Shunday ekan polvonlar, sizlar nomlaringizdan tumanimiz uloq ko'pkari federatsiyasi nomidan, ichki ishlar xodimlari nomidan to'y sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. To'y bo'layotgan mana bu Sanjarbekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlar ham o'nsin, o'ssin, elimizga, yurtimizga, butun O'zbekiston Respublikasiga bir nafi tegadigan bir ulug' insonlar bo'lib yetishishini tilakdoshimiz. Polvonlar, qonun qoida, har doimgi qonun qoida. Mana bu oq chiziqdan keyin to'y sohiblarining talabi mutlaq jilov ushlash yo'q deyapti. Faqat qachonki piyodaga o'tmoqchi bo'lsa ot, orqaga o'tib ketmoqchi bo'lsa, qaytarib to'g'rilab yuborishingiz mumkin. Lekin to'g'ridan to'g'ri yetalab kelish yo'q deyapti. Shuni o'ng quloq bilan ham, chap quloq bilan eshitolingizlar polvonlar. Sizlar bilan faqat bugun emas, Xudo xohlasa har kuni elimizda to'ylar ko'p, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Men Eshonboy Qodirxon Eshonboy kelasizda bitta yaxshi duo berasiz polvonlarga. Keyin o'yinimizni boshlaymiz. Mana Eshonboyga mikrofon uzatingizda. Bitta duo bering Eshonboy, undan keyin o'yinimizni boshlaymiz. Amin, o'ynab kulib kelganlar o'ynab kulib ketsin. Amin. Allohu akbar. Eshonboyni salimini berasizlar. Texnikadagi yigitlar. Kim edi xizmatdagi yigitlar? Ravshan, Novruz, taka yerga tushsin. Bironta insonga ildirish bo'lmasin. Ildirilgan takaga solim yo'q. Aytib, e'lon qilmayman yigitlar. Taka yerga tushsin. Qani chopamiz polvonlar. Bugun to'y Kattaqo'rg'on Javlon mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Birog'iz qishlog'ida Yorqul bobomning nabiralari Sanjarbekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlarning to'ylarining birinchi marra solimlari bir ho'kiz bilan boshlandi polvonlar. Hali harakat qilamiz polvonlar. Chopilayotgan marra solimlari bir ho'kiz. Polvonlar, to'yimiz davom etyapti, birinchi marra solimlari bir ho'kiz bilan boshlandi polvon. Dalavoy marramizga Moybuloqdan Sherzod polvonni farzandi Lochinbek polvon dadalarini Qoraber nomzodlarida bir sarkaga ololadi. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan, harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan. Ana harakat qilinglar polvonlar. Birinchi marra ho'kizga taka ko'tarilgan harakat qil polvon. Ana harakat qilamiz polvon. Halollaysan polvon. Nolovoy marra solimlari bir ho'kiz. Birinchi marra solimlari Nolovoy marraga. Lochinbek polvon, Moybuloqdan Lochinbek polvon. Dadalari Sherzod polvonni Qoraber nomzodlaridan bir sarkaga oladi. Gollar birinchi marra, birinchi gol. Ana ko'ramiz qaysi polvon, qaysi ot bozga nasib qilar ekan. Polvon mahkam bu piyoda, ehtiyot bo'lamiz, chap qanot piyoda. Taka ko'tarilgan mahkam bu polvon. Ana bo'ri polvon mahkam bu bo'ri polvon. Yonboshdan Alloh rahmatiga ega Mo'zin Muxtor buvoni farzandi Sherzod boydi Messi nomzodlarida. Bo'ri polvonda taka. Ana Shahzod polvon mahkam bu Shahzod polvon. Piyoda ehtiyot bo'lamiz, piyoda. Piyoda ehtiyot bo'lamiz, chap qanot piyoda ehtiyot bo'lamiz. Ana Shahzod bo'ri polvon mahkam, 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 mahkam bu Shahzod. Ana mahkam, mahkam, mahkam bu Shahzod polvon. O'tib ketyapsan. Shahzod polvon mahkam bu. Ana Shahzod bo'ri polvon mahkam, mahkam bu. Ana Shahzod polvon mahkam bu Shahzod polvon. Ana harakat qilamiz, qo'yib yuboramiz jilovni, qo'yib yuboramiz. Jilovni qo'yib yuboramiz, ey. Jilovni qo'yib yuboramiz, ey. Ana mahkam, mahkam bu Shahzod mahkam bu. Hisob. Shahzod bo'ri polvon. Boybuloqdan Sherzod polvonni farzandi. Yonboshdan rahmatli Muxtor buvoni farzandi Sherzod boydi Messi nomzodlarida. Sherzod boydi Messisida Shahzod polvonga bir ho'kiz solim berasiz. Qilinglar polvonlar, ketayotgan marra solimlari. Ikkinchi marra solimlari bir sarkaga olollaysiz polvon. Birinchi marra bir ho'kizga Shahzod polvon, Moybuloqdan Sherzod polvonni farzandi. Yonboshdan rahmatli Muxtor buvoni farzandlari. Sherzod boydi Messi nomzodlarida. Sherzod boydi Messi nomzodlarida bir ho'kizga ololadi. Ana chopamiz polvonlar. Ikkinchi marra solimlari bir sarkaga olollaysiz polvon. Qara. Ana Jo'rabek polvon mahkam bu Jo'rabek polvon. Taka ko'tarilgan. Ana Jo'rabek polvon mahkam bu taka ko'tarilgan ikkinchi marra. Ehtiyot bo'lamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan. Ana harakat qil polvon, adashmasam Buxoroni polvonlarida taka. Ana harakat qilamiz polvon. Ana mahkam, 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 mahkam bu polvon hisob. Buxoroi Sharif. To'xtabek Saidovni Safir nomzodlarida. To'xtabek Saidovni Safir nomzodlarida. Sog' bo'lsin Alimjon Rahmonov. Sog' bo'lsin Alimjon Rahmonov. Alimjon Alisher Sarzaga Rossiyaga Baxshidan qo'ying, aka. Hali harakat qilamiz bolalar. To'yimiz davom etyapti. Ketayotgan 3-marra sol. Hali harakat qilamiz bolalar. Yopilayotgan 3-marra solimlari. Bir sarkaga olollaysiz polvon. Taka ko'tarilgan. Jilovni qo'yib yuboramiz polvonni. Taka ko'tarilgan. Ana Sodiq polvon mahkam bu maydon egalaridan Sodiq polvonda taka. Ana mahkam, mahkam, mahkam bu adashma marraga. Ana Sodiq polvon mahkam bu. Bir sarkaga olollaysan. Qani Sodiq polvon mahkam bu hisob. Sodiq polvon. Maydon egalaridan Sodiq polvon. Akalari Hamid aka so'zini Mustang nomzodlarida. Akalari Hamid aka ish so'zini Mustang nomzodlarida Sodiq polvon maydon egalaridan bir sarka solim berasiz. Solimlar yana sarka deb tashlab kelinglar polvonlar. Harakat qilinglar polvonlar. Yetayotgan 4-marra solimlari yana sarkaga chopamiz polvonlar. Bundan oldingi marralarimizga maydon egalaridan Sodiq polvon, akalari Hamid aka ish so'zini Mustang nomzodlarida bir sarkaga oladi. Ana chopamiz polvonlar. Yetayotgan 4-marra solimlari yana sarkaga oladi polvon. Marra solimlari bir sarkaga olollaysan polvon Otabek polvon mahkamda. Ishtixon Qo'rli Qoraqiyani polvoni Otabek polvon Tataka Oshnoboddan Alisher advokatni Boeing nomzodlari Otabek polvon mahkamda hisob. Otabek polvon Ishtixon Qo'rli Qoraqiyani polvon Otabek polvon Oshnobod Alisher advokatni Boeing nomzodlarida bir sarka solim berasiz polvonga. Olsun. Deyarli aydang 5-marra yana sarka deb tashlab kelasizlar. Otabek polvon, Qo'rli Qoraqiyani polvon Otabek polvon, Qo'shrabot, Alisher aka advokatni Boeing nomzodlarida 4-marra bir sarkaga oladi. 5-marra solimlari. 5-marra solimlari. Yana bir sarkaga ololaysizlar polvonlar. Ana harakat qilinglar polvonlar. Qo'shrabot yigitlardan ham solim keldi. O'ktam domladan ham solim keldi. Sog' solim berganlar niyatlari ketsin. 5-marra solimlari. Bir sarkaga olollaysan polvon. Xudoga berib yetdilar, davraga tushgan polvonlar. Javlon mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Birog'iz qishlog'ida Toychiyev Yorqil bobomning nabiralari Sanjar Bekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlarning to'ylarining 5-marra solimlari. Bir sarkaga olollaysiz polvon. Davlat marraga Lochin polvon, dadalari Sherzod boydi, Qorabo'yir nomzodlarida 1-marra ho'kizga akalari Shavzod polvon, Yonboshdan Sherzod boydi Messi nomzodlarida 2-marraga Halimjon polvon, Halimjon Rahmonov Buxorodan To'xtabek Saidov Safir nomzodlarida Sodiq polvon maydon egalaridan Sodiq polvon akalari Hamid aka ish so'zini Mustang nomzodlarida Otabek polvon, 6-marraga Ishtixon Qo'rli Qoraqiyani polvon Otabek polvon, Qo'shroboddan Alisher aka advokatni Boeing nomzodlarida ololadi. Qani harakat qilinglar polvonlar. 5-marra solimlari. Chopilayotgan 5-marraga taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvon. 5-marraga taka ko'tarilgan Dilshod polvon mahkam bu. Katta Qo'rg'on Amdoqti polvoni Dilshod polvonni taka. Taka yurdi. Qani harakat qilinglar polvonlar. Qayta harakat qilamiz polvonlar. 5-marraga taka ko'tarilgan. Qani mahkam bu polvon. Ana Taysin polvon mahkam bu Jasur polvon. Katta Qo'rg'on Boltoyekti polvoni Jasur polvonda taka. Ana Jasur mahkam bu Jasur polvon. Ana Jasur mahkam bu hisob. Boybuloqdan Shohjahon qassob akalari Do'styorjonning otlarida. Boytumor nomzodlarida Shohjahon qassob akalari Do'styorjonning Boytumor nomzodlarida Ozod polvonni farzandi Taysin polvon, Jasur polvon, Katta Qo'rg'on Boltoyek polvoni Jasur polvon bir sarkaga ololadi. Tezlashtiramiz texnika. Ketayotgan 6-marra solimlari $50 deb tashlab keladi polvonlar. Qani harakat qilamiz polvonlar. Jasur polvon sog' bo'lsin. Taysin polvon yosh polvonlarimizdan. Boybuloqdan Shohjahon qassob akalari Do'styor boydi Boytumor nomzodlarida 2-marra solimlari $50. Bundan oldingi marralarimizga Jasur polvon Kattaqo'rg'on Boltabekli polvon Ozod polvonning farzandi Jasur polvon. Boybuloqdan Shohjahon qassobda akalar Do'styor Boytumor nomzodlarida bir sarkaga ololadi. Chopilayotgan marra solimlari 6-marra solimlari $50 ga halollaysan polvon. Taka ko'tarilgan. Qani Qodirxon polvon, mahkamni Qodirxon Eshonbuva. Qani halollaysiz polvon. Taka ko'tarilgan Qodirxon Eshonbuva, mahkam bo'lamiz Qodirxon Eshonbuva. Qani mahkam bo'lamiz Qodirxon Eshonbuva, mahkam. Qani mahkam bo'ling Eshonbuva, mahkam bo'lamiz Eshonbuva. Qani hisob. Qodirxon Eshonbuva sog' bo'lsin. Yonboshdan rahmatli Muxtorboni farzandlari Sherzod boydi Shoh nomzodlarida, Sherzod boydi Shoh nomzodlarida $50 ga ololadi. 100 ming so'mga olollaysan polvon. Yetayotgan 7-marra solimlari bir gilam 100 ming so'mga olollaysan polvon. Bundan oldingi marralarimizga 6-marra Qodirxon Eshonbuva, Ondoqni mashhur polvonlardan Qodirxon Eshonbuva, yonboshdan Sherzod boydi Shoh nomzodlarida, Sherzod boydi Shoh nomzodlarida $50 ga ololadi. Chopilayotgan marra 7-marra solimlari bir gilam 100 ming so'mga olollaysiz polvon. Polvonlar 7-marra solimlari bir gilam 100 mingga halollaysan polvon. Ko'zdan oqar yoshlari. Solimi olib kelgan aka-ukalarimiz ro'yxatlarini ham o'qib e'lon qilaveramiz. Taka ko'tarilgan, mana shu taka tushgandan keyin e'lon qilaveramiz. Taka ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. 7-marraga taka ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. Qani mahkam bu Farruh polvon, mahkam bu. Qani Farruh mahkam bu Farruh polvon, Oybek polvon ekan. Ishxon Qo'rli Qoraqiyoni polvoni Oybek polvon. Oybek polvon sog' bo'lsin. Otalari to'y bo'ldi. Qoraxon nomzodlarida, mashhur Qoraxon nomzodlarida Oybek polvon, Otabek polvon ukalari bir gilam 100 ming so'mga ololadi. Ketayotgan marra yana sarkada tashib kelaveringlar. 8-marra solimlari bir sarkada tashib kelaverasizlar polvonlar. Bundan oldingi marralarimizga Oybek polvon, Ishtixon Qo'rli Qoraqiyoni polvon Oybek polvon, otalari Toyirboni Qoraxon nomzodlarida bir gilam 100 ming so'mga ololadi. Qanarilgan bir gilam 100 ming so'mga taka ko'tarilgan qani Sodiq polvon mahkam bu maydon egalaridan. Sodiq polvonda taka. Mana bugungi to'yimizga yaxshi niyatlar bilan salom olib kelgan, salomat degan aka-ukalarimizni e'lon qilaveramiz. Hali Sodiq mahkam bu Sodiq polvon. Taka ko'tarilgan. Sherali fermer akadan bitta qo'chqor salom kelgan. Hali Sodiq mahkam bu jilovni qo'yib yuboramiz. Jilovini qo'yib yuboramiz polvonni. Qani Sodiq polvon mahkam bu. Qani Sodiq polvon mahkam bu Sodiq polvon taka ko'tarilgan. Qani mahkam bu Sodiq polvon. Qani mahkam bu Sodiq mahkam bu. Qani mahkam bu Sodiq polvon. Hisob. Sodiq polvon maydon egalaridan Olim polvonning farzandi Sodiq polvon. Akalari Orif akani da Svidaniya nomzodlarida. Orif polvonni da Svidaniya nomzodlarida. Faqat sarka. Yoniga olamiz. Harakat qilamiz polvonlar. To'yimiz davom etib ketayotgan marra solimlari. 9-marra solimlari. Bir gilam 100 ming so'mga olollaysiz polvon. Bundan oldingi marralarimizga maydon egalaridan Sodiq polvon, akalari Orif akanida Svidaniya nomzodlarida bir sarkaga halolladi. San'at kuyovlaridan bir qo'chqor solim kelgan, Xudoyor tog'alaridan bir sarka solim kelgan, Pirmat tog'alaridan ham bir sarka solim kelgan, Shodi bobodan 1-9 solim kelgan. Birog'izdan Shodivodan 1-9 solim kelgan. Ro'zon akadan o'g'illaridan, g'olib jiyanlaridan bir qo'chqor solim kelgan. Qahramon pochchalaridan bir sirka solim kelgan. Ustoz Veydilla akadan 100 ming so'm, 100 ming bir par ko'rpa solim kelgan. Abdug'ani akadan 50 dollar solim kelgan. Vasil akadan 50 dollar solim kelgan. Mirzoqul Jonibekdan 50 dollar solim kelgan. Mirzoqulov Husniddindan 5000 Rossiya rubl solim kelgan. Alisher Umarovdan Andoqdan, Alisher Umarovdan 200 ming so'm solim kelgan. Nuriddin Nurdinov Sherbekdan 500 ming so'm solim kelgan. Nuriddinov Nuralidan ham 100 ming so'm solim kelgan. Harakat qilamiz polvonlar, chopilayotgan marra 9-marra solimlari. Bir gilam 100 ming so'mga olamiz polvon. Isayev Ozodjondan bir servis solim kelgan. To'ychiyev Xo'janazardan 100 ming so'm solim kelgan. Valijonni do'stlaridan 1992-yil tug'ilgan yigitlardan 2 450 ming so'm solim kelgan. Aka ko'tarilgan. Harakat qilamiz polvonlar. Tolmurodov Shahbozdan 200 ming so'm solim kelgan. Botir Gevlardan bir qo'chqor solim kelgan. Ana harakat qilamiz polvon, taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvon, jilovni qo'yib. Qani harakat qil polvon. Qani mahkam adashma marraga. Qani mahkam adashma marraga. Qani ololmaysan polvon, mahkam hisob. Sog' bo'lsin. Boybuloqni yosh polvonlaridan Shahruz polvon, Katta Qo'rg'on Arabxonadan Uchqunboy dotlarida, Oskar nomlotlarida, Uchqunboy Oskar nomlotlarida Shahruz polvon bir gilam 100 ming so'm solim berasiz polvonga. Solimlari bir qo'chqor deb tashlab kelinglar polvonlar. 10-marra. 10-marra solimlari bir qo'chqorga ololmaysan polvon. Shahruz polvon Boybuloqdan Shahruz polvon sog' bo'lsin. Birog'izdan maydon egalari Uchqunboyda Oskar nomlotlarida bir gilam 100 ming so'mga ololadi. Hali harakat qilamiz polvonlar. 10-marra qo'chqorga ololmaysan polvon. Bir xudolaridan ham 200 ming so'm solim kelgan. Solim berganlar niyatlariga yetsin. Chopilayotgan 10-marra solimlari bir qo'chqorga halollaysan polvon. Holmon bo'chalaridan 200 ming so'm solim kelgan. Shohrux bo'ydan ham 500 ming so'm solim kelgan. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qani chopamiz polvonlar. Bugun to'y Katta Qo'rg'on Javlon mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Birog'iz qishlog'ida Nabijonni farzandlari Sanjarbekjon, Abdullohjon, Valijonni farzandlari Hasanboyjonlarning to'ylarining 10-marra solimlariga taka ko'tarilgan. Hali harakat qil polvon. Hali harakat qil polvon. 50 ming so'm solim keldi. Solim berganlar niyatlariga yetsin. Qani chopamiz polvonlar. Chopilayotgan marra 10-marra solimlari bir qo'chqorga halollaysan polvon. Taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. Qani harakat qil polvon, taka ko'tarilgan. Piyoda yo'q deb bo'lamiz. Taka ko'tarilgan, jilov ushlash yo'q. Qani harakat qil Abdulla polvon, mahkam Abdulla polvon, o'tib ketma marradan. Adashib o'tib ketma marradan, o'tib ketyapsan Abdulla polvon. Qani harakat qil Abdulla, mahkam bu. Qani Abdulla polvon jilovini qo'yib yubor. Jilovini qo'yib yubor Sodiq. Jilovini qo'yib yubor Sodiq. Qani Abdulla mahkam bu, Abdulla polvon mahkam bu. Abdulla polvon Katta Qo'rg'on Lenin yo'lidan Abdulla polvon Chag'ataydan, Qiyotdan Hasan Kavandir dotlarida, Maximus nomlotlarida bir qo'chqor solim olasi polvon. Harakat qilamiz polvonlar. Ketayotgan 11-marra solimlari. 11-marra solimlari. Bir adyol 300 ming tashlab kelaveringlar. Bundan oldingi marralarimizga Abdulla polvon, Katta Qo'rg'on, Lenin yo'li, Chaqatayda polvon Abdulla polvon, Qiyotdan Hasan Kamandildi Maksim Islomlarida Abdulla polvon bir qo'chqorga oladi. Aka ko'tarilgan, harakat qilamiz polvonlar. Hali harakat qilamiz polvon, taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan mahkam bu polvon. Qozog'iston Jetsoy, Ziyoddin Xo'ja polvonda taka. Hali Ziyoddin Xo'ja polvon mahkamda. Hali Ziyoddin Xo'ja polvon mahkam bo'lamiz. Mahkam bo'lamiz, bir adyol 300 mingga halollaysan polvon. Taysin polvon chortoqqa so'ralyapsan, Taysin Jasur polvon. Hali harakat qilinglar polvonlar. Taka ko'tarilgan. Halollaymiz polvon, taka ko'tarilgan Dilshod polvon mahkamda. Taka ko'tarilgan. Katta Qo'rg'on O'ndoqsi polvoni Dilshod polvonda taka qani mahkammi Dilshod polvon? Qani mahkam, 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 adashma marraga. Qani adashma marraga o'tib ketyapsan Dilshod polvon mahkammi? Qani mahkam, mahkammi hisob. Dilshod polvon, Katta Qo'rg'on O'ndoqsi polvoni Dilshod polvon. Yonboshdan rahmatli Muxtor buvoni farzandlari Sherzod boydi Maksim Islomlotlarida. Sherzod boydi Maksim Islomlotlari bir adyol 300 ming so'm solim beradi polvonga. Harakat qilamiz polvonlar. Ketayotgan 12-marra solimlari. Bir gilam 100 ming so'mga tashakkur etamiz. Bundan oldingi marralarimizga Dilshod Fizotboydi Maksim Islomlotlarida, Yonboshdan Sherzodboydi Maksim Islomlotlarida bir adyol 2-marra solimlari. Bir gilam 100 mingga olollaysiz polvon. 2-marra solimlari. Bir gilam 100 mingga olollaysan polvon. Bir gilam 100 mingga olollaysan polvon. 12-marraga taka ko'tarilgan, qani mahkam bo'lamiz polvon. Taka ko'tarilgan 12-marraga harakat qil polvon. Qani harakat qilamiz polvon. Qani Farruh polvon mahkam bu. Taka ko'tarilgan. Qani harakat qil polvon, mahkam, mahkam bu. Qani mahkam, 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 mahkam bu. Oybek polvon mahkam bu hisob. Qurimboy polvon. Polvonlar 13-marra ketayotgan 13-marra solimlari yana zarga tashib kelinglar. Bundan oldingi marralarimizga Ishtixon Qo'rli Qoraqiyani polvoni Shirinboy polvon, Otabek polvon do'konlari Shirinboy polvon. Qo'rlidan Isroil ekan otlarida Shirinboy polvon bir gilam 100 ming so'mga oladi. Isroil ekan otlarida Ishtixon Qo'rlidan Isroil ekan otlarida. Nega ololmaysan? Sog' bo'lsin. Tarnovdan ustozimiz Norma domladan mana 100 ming so'm solim keldi ustozimiz. Ukalari Sobir Bosirdan akadan ham 200 ming so'm solim keldi. Solim berganlar niyatlari kelsin. Harakat qilamiz polvonlar 13-marra solimlari. 13-marra solimlari bir sarkaga taka ko'tarilgan. Qani harakat qil polvon. Qani Shohruz polvon mahkam bu Maybuloq. Maybuloqni polvoni Shohruz polvonda taka. Qani Shohruz polvon mahkam, mahkam, mahkam bu Shohruz mahkam bu. Qani mahkam, mahkam bu. Stop. Rasul. Jilov ishlash bo'lmasin. Ogohlantirish. Buxorodan Halimjon Rahmonov totlarida. Buxorodan Halimjon Rahmonov totlarida Shahruz polvon, Maybuloqni polvoni Shahruz polvon. Bir sarga solib berasiz. O'ynamoqqa chol debdi. Ketayotgan 14-marra zalimlari. Bir adyol 300 mingga halollaysan polvon. Bir adyol 300 mingga halollaysan polvon. Bundan oldingi molalarimizga Halimjon Rahmonov totlarida Shahruz polvon, Messi nomlotlarida Halimjon Rahmonovning Messi nomlotlarida Maybuloqning yosh polvonlaridan Shahruz polvon bir sarkaga halolladi. Ukalarimiz bor ekan, mana Sherbek jonni duo qilamiz, 500 ming so'm solamiz. Ilohi Sherbek jon demishlarini rivojini bersin. Xonadonida yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Topganlari faqat yaxshi kunlarga, to'ylarga mana shunday ko'pkarlik bersin. Amin. Allohu akbar. Niyati yesin. Taka ko'tarilgan qanali polvon mahkammi? Taka ko'tarilgan Navruz polvon mahkammi? Navruz polvon. Taka ko'tarilgan qani Navruz mahkammi? Navruz polvon mahkammi? Hisob. Navruz polvon. Xudoga berib debdilar. Palvonlar tilakka berib debdilar. Bo'yi uzun tun. Qo'shrabot Sarg'ovli polvoni Navruz polvon. Hadirchi maydon soydan Elnur kanotlarida, reklama nomotlarida Ashir polvon o'g'li Navruz polvon. Shuhrat Go'rakchi shogirdi. Jamshid. Elnur akan reklama nomlotlarida ketayotgan marra $50 deb tashlab kelaveringlar polvonlar. 15-marra solimlari $50. Ana chopamiz polvonlar, $50 ga halollaysan polvon. Ko'tarilgan. Aka ko'tarilgan, qani mahkam bo'ling polvon. Aka ko'tarilgan. Al harakat qil polvon, mahkam $50 ga halollaysan polvon. Chopilayotgan 15-marra solimlari $50. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qani harakat qilamiz polvon. Aka yerda uzoq aylantirib chopaverasan polvon. Uzoq aylantirib chopaveramiz polvonlar. 15-marra $50. Ana Jo'rabek polvon mahkamni qo'yib yuboramiz, jilovini chiqarib jilovini qo'yib yuboramiz. Ana Jo'rabek polvon mahkamni Jo'rabek. Taka ko'tarilgan. Ana Jo'rabek polvon mahkamni Jo'rabek polvon taka ko'tarilgan. Katta Qo'rg'on Ondoq yosh polvonlarimizdan Jo'rabek polvonda taka. Qani mahkam Jo'rabek. Qani mahkammi? Mahkam bo'lasan polvon, hisob. Jo'rabek polvon. Katta Qo'rg'on Ondoqni polvoni, yosh polvonlarimizdan Jo'rabek polvon. Dilshod polvonni farzandi. Dilshod polvonni shogirdi, Sharif polvonni farzandi Jo'rabek polvon. Katta Qo'rg'on Ondoq yosh polvonlarimizdan. Oqton Eltay polvoni farzandi Sherzod boydotlarida $50 ga halolladi Sherzod boyni yangi xarid. Yangi otlarida $50 ga Jo'rabek polvon. Hali chopamiz polvonlar. Chopilayotgan 16-marra. Bir sarkaga halollaysan polvon. Do'xton rahmatli Eltayvoni farzandi Sherzod boyni yangi otlarida. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. Ishtixon qo'rli qora qiyonib polvonida taka. Qani mahkam bu polvon, mahkam bu hisob. Sog' bo'lsin yosh polvonlarimizdan. Ishtixon qo'rli qora qiyoni polvoni. Bu gapni dedi. Sog' bo'lsin Alisher aka advokati qirol nomlotlarida Zarif polvon. Ulug'bek polvonni farzandi Toyirboni nabirasi. Alisher aka advokati qirol nomlotlar. Shuning uchun polvon bo'lasan-da. Qotasan polvon, chopaver. Qirol nomlotlarida Zarif polvon. Polvonlar bir gilam 100 mingga olollaysiz polvon. Ketayotgan 17-marra solimlari. Gilam 100 mingga ololmaysan polvon. Zarif polvon, Qo'rli Qoraqiyonov polvoni Zarif polvon. Ulug'bek polvonni farzandi. Qo'shrobod Alisher aka advokatni qirol nomzodlarida bir sarkaga ololadi. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan, qani mahkam bo'lamiz polvon. Qozog'iston Jetsoy Ziyovuddin Xo'ja polvonda taka. Piyoda ehtiyot bo'lamiz, chap qanot piyoda. Taka ko'tarilgan, qani Ziyovuddin mahkammi Ziyovuddin? Qozog'iston Jetsoy Ziyovuddin Xo'ja polvonda taka. Qani mahkam, mahkam, mahkam bu Ziyovuddin mahkammi? Qani mahkam, mahkam o'tib ketyapsan Ziyovuddin Xo'ja polvon mahkammi? Ziyovuddin Xo'ja polvon mahkam o'tib ketyapsan. Qozog'iston Jetsoy mashhur polvonlarimizdan Ziyovuddin Xo'ja polvonda taka. Ani Ziyovuddin Xo'ja polvon mahkam bu. Ani Ziyovuddin mahkam bu Ziyovuddin Xo'ja polvon. Katta Qo'rg'on Sho'r Otaqul akani Zolotoy nomzodlarida qani Ziyovuddin mahkam Ziyovuddin. Qani mahkam, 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 mahkam bu hisob. Sog' bo'lsin. Qozog'iston Jetsoyning mashhur polvonlaridan Ziyovuddin Xo'ja polvon. Katta Qo'rg'on Sho'r Otaqul akani mashhur Zolotoy nomzodlarida. Bir gilam 100 ming so'mga oladi. Qani harakat qilamiz polvon. 8-marra solimlari. Bir adyol 300 mingga halollaysiz polvon. Otaqul akani Zolotoy nomzodlarida Ziyovuddin Xo'ja polvon. Bir gilam 100 ming so'mga oladi ketayotgan marra. 18-marra solimlari. Bir adyol 300 mingga halollaysan polvon. Turdimurat bo'lalaridan 200 ming so'm solim kelgan, Bobonazardan 100 ming so'm solim kelgan, Fazliddin Mo'minovdan 100 ming so'm solim kelgan. Taka ko'tarilgan. Qani Abdulla polvon mahkammi? Do'lob Erkin akadan 100 ming so'm solim kelgan. Abdulla polvon mahkammi Abdulla? Taka ko'tarilgan. Katta Qo'rg'on Lenin yo'li Chaqataydi polvon Abdulla polvonda taka. Qani mahkammi? Hisob. Abdulla polvon. Katta Qo'rg'on Lenin yo'li Chaqataydi polvon Abdulla polvon. Bir adyol 300 ming so'm berasiz polvonga. Sog' bo'lsin Chag'ataydan Doston jo'ralarini ayimji nomzodlarda Abdulla polvon. Doston do'stini ayimji nomzodlarda. Doston do'stini ayimji nomzodlarda Abdulla polvon bir adyol 300 ming so'mga oladi. Ketayotgan 19-marra. Bir sarkaga ololmaysiz polvon. 20-marraga solim ko'taradi polvonlar. Doston bo'ydi ayimji nomzodlarida Chag'ataydan Abdulla polvon bir adyol 300 mingga halolladi. Ketayotgan 19-marra solimlari bir sarkaga halollaysan polvon. Nurali, qani yozib qo'ydik. Sherali fermer do'konlari Nuralijonga ham duo qilaylik. Alloh amin. Nuralijonga ham xonadonlariga umrlarini uzun, rizqini butun qilib o'g'il farzandlar bersin. Nuralijon ham kelasi yillar mana shu maydonlarni to'ldirib, polvon otbozlarni chaqirib, katta to'y ko'pkar qilib berish Alloh taolo nasib etsin. Amin. Allohu akbar. Niyat qilganlar niyatlariga yetsin. Harakat qilamiz polvonlar. Chopilayotgan 19-marra solimlari. Bir serkaga ololmaysiz polvon. Taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan, qani mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan. Qani mahkam, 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 mahkam bu polvon taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz mahkam, mahkam bu Rashid polvon mahkam o'tib ketyapsan. Aylantirib, o'rgiltirib chopaverasizlar polvonlar. Rashid polvon. Mashhur polvonlarimizdan Rashid polvondan taka yetmay qoldi. Qayta harakat qilamiz Rashid polvon. Qani harakat qilamiz polvonlar, uzoq aylantirib chopaveramiz polvonlar. Uzoq aylantirib chopaverasan polvon. Qani bo'ri polvon mahkammi? Uzoq aylantirib chopasan polvon. Ani Ro'zpolvon aylantiramiz, uzoq aylantiramiz Ro'zpolvon. Qo'yaveramiz jilovini. Ani mahkam bo'ling Ro'zpolvon. Katta Qo'rg'on Jarboshini polvoni Ro'zimurod polvon degan. Qani mahkam bo'ling, hisob. Ro'zimurod polvon. Katta Qo'rg'on Jarboshi Ro'zimurod polvon. Hisobidan agar chempion nomzodlarida, Jarboshidan hisobidan agar chempion nomzodlarida Ro'zimurod polvon bir sarkaga ololadi. Tashlab kelasiz. 9 deb tashlab kelasiz polvonlar. 20-marra solimlari bir ho'kizga ololmaysan polvon. Ana harakat qilamiz polvonlar. Ana bo'ri polvon mahkam bu. Hayda harakat qilamiz polvonlar. Ana chopamiz polvonlar. 20-marra solimlari. Polvonlarning Rasul tog'alardan mana 500 ming so'm solim keldi. Rasuljon Moybuloqdan To'yvonlarning tog'asi Rasuljondan ham 500 ming so'm solim keldi. Ali Sodiq polvon mahkamda. Taka ko'tarilgan Sodiq polvon mahkamda, jilovni qo'yib yuboramiz. Ali mahkam Sodiq, mahkam Sodiq. Ali mahkam Sodiq. Sodiq polvon. Dadalari olim polvonni oq kema nomzodlari Sodiq polvon. Dadalari olim polvonni oq kema nomzodlarida maydon egalaridan Sodiq polvon bir ho'kizga ololadi. 21-marra solimlari bir gilam 100 ming so'mni tashlab kelingizlar. Son egalaridan Sodiq polvon. Dadalari olim polvonni oq kema nomzodlarida 20-marra bir ho'kizga ololadi. Bobodan bir qo'chqor solim keldi Ali bobodan. Bir qo'chqor solim keldi. Olim aka. 100 ming so'mga olollaysiz polvon. Taka ko'tarilgan Allohning mashhur polvonlaridan Qodirxon Eshon boboda aka. Ali mahkam bo'ling Eshon bobo. Ali mahkam bo'ling Eshon bobo, adashmayman aka. Buxoro Halimjon Rahmonovning shamol nomzodlarida Eshon bobo ololadi. Hisob. Qodirxon Eshon polvon. Qodirxon Eshon bobo Allohning mashhur polvonlaridan Buxorodan Halimjon Rahmonovni shamol nomzodlarida bir gilam 100 ming so'm berasiz polvonga. Bir adyol 300 mingga halollaysiz polvon. Bundan oldingi marralarimizga bir gilam 100 ming so'mga Allohning mashhur polvonlaridan Qodirxon Eshon bobo, Buxoro Sharif mehmonlarimiz Halimjon Rahmonovni shamol nomzodlarida, mehmonlarimiz Halimjon Rahmonov shamol nomzodlarida bir gilam 100 ming so'mga ololadi. Deb keyin bitta duo qilaylik. Ilohi amin. Sherzodjon ham xonadonlariga umrlarini uzun, rizqini butun qilib o'g'il farzandlar bersin. Sherzodjon ham Xudo xohlasa kelasi yil mana shu paytlarga mana shu maydonlarni to'ldirib, polvon otbozlarni aytib katta to'y ko'pkar qilib berish nasib etsin. Amin. Allohu akbar. Niyat qilganlar niyatlariga yetsin. Taka ko'tarilgan 1 million 100 ming so'm solib kelgan Sherzodjondan ham. Harakat qilinglar polvonlar, taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan qani mahkam bu Farruh polvon. Taka ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan. Qani mahkam bo'lamiz polvonlar, jilovni qo'yib yuboramiz. Jilovni qo'yib yuboramiz qani mahkam bu polvon. Qani Shirinboy polvon mahkam, Boybek polvon mahkam, Boybek polvon. Ishtixon Qo'rli Qoraqiyani polvoni Oybek polvon. Asad akalari Tulpor To'riq nomzodlarida Oybek polvon bir adyol 300 ming so'm berasiz polvonga. Asad akalarini Tulpor To'riq nomzodlarida Oybek polvon bir adyol 300 mingga halolladi. Ketayotgan marra solimlari bir par ko'rpa 300 mingga halollaysiz polvon. 1 100 ming so'm Vladivostok Xabarovskda yurgan xizmatdagi yigitlar 1 100 000 so'm solim kelgan. Solim berganlar niyatlari ketsin. Birog'izdan Valijonning do'sti Sherbekjondan ham $100 solim kelgan. Akalari Shuhratjondan ham 500 ming so'm solim kelgan. Solim berganlar niyatlari kelsin. Harakat qilamiz polvonlar. Chopilayotgan 23-marra solimlari. Bir par ko'rpa 300 ming halollaysiz polvon. Bundan oldingi marralarimizga Oybek polvon, akalari Asad akani Tulpor to'riq nomzodlarida taka ko'tarilgan. Qo'yib yuboramiz jilovni. Jilovni qo'yib yuboramiz Maqsud polvon. Qani mahkam bo'lur Sulton polvon, mahkammi? Taka ko'tarilgan, qani mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan. Qani mahkam bu polvon. Bir adyol 300 mingga halollaysan. Qani Nursulton mahkammi, Nursulton polvon? Qani Nursulton polvon mahkammi, Nursulton polvon mahkammi? Qani mahkam bu Nursulton mahkammi? Qani mahkam bu Nursulton polvon mahkammi? Samarqand Payariq. Samarqand Payariq Sherali polvonni farzandi Nursulton polvon. Elimda zo'r polvonlar, tulporlar. Qo'shrabot Boytobdan Xurshid akani Nefret nomzodlarida. Elimda zo'r polvonlar. Sherali polvonni farzandi Nursulton polvon. Ko'tariladi polvonlar. Nursulton polvon sog' bo'lsin, Nursulton polvon. Payariq Sherali polvonni farzandi Nursulton polvon. Bobur tegirmonchidan ham 100 ming so'm solim keldi. Solim berganlar niyatlari kelsin. Usta inomlatlarida Xurshid boydi Musta inomlatlarida. Hali harakat qilamiz polvonlar. 24-marra bir sarkaga halollaysizlar polvonlar. Otlarni almashtirib tayyorgarlik ko'ringizlar. Boybuloqdan Javohir otlab kelarkansan. Hali bo'ri polvon mahkam bu taka ko'tarilgan. Boybuloq Shahzod bo'ri polvonda taka jilovni qo'yib yuboramiz polvonni. Hali Shahzod polvon mahkam bu taka ko'tarilgan. Harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. Katta qo'rg'on sho'r. Bo'ri bo'ldi, otni minib kelaverdi, chopaveringizlar. Qo'shimcha marraga chopaveringizlar. Bo'ri polvonniki hisob. Bo'ri polvon otni minib kechortoqqa. Qo'shimcha marra 200 ming so'm olasiz polvonlar. Qo'shimcha marra 200 ming so'm solim olasiz polvon. Bo'ri polvon chortoqqa kelib solimingni olib ket. Qo'shimcha marra 200 ming so'm solim olasiz. Katta qo'rg'on Maybuloqni polvoni Bo'ri polvon. Katta qo'rg'on Sho'r Vahobboy do'stimni Karol nomzodlarida Bo'ri polvon ot suringani uchun berilyapti. Halollaysiz polvon 200 ming so'mga. Hayda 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 vatingini, halolna baligini zatingini. Hayda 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 vatingini. Hali harakat qilinglar polvonlar. Hali chopamiz polvonlar, chopilayotgan marra solimlari. Chopilayotgan marra solimlari. 200 mingga taka ko'tarilgan, qani mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan, qani mahkam bu Farruh polvon hisob. Farruh polvon. Katta qo'rg'on Sho'r. Akram Samsungni parvon nomzodlarida qo'shimcha marra Farruh polvonga 200 ming so'm solib berasiz. Bo'ri polvon, Shahzod Bo'ri polvon. Vahobboy takani kattasi o'ynaylar ey. Vahobboyni Karol nomzodlarida Bo'ri polvon oladi. Qani harakat qilamiz polvonlar, ketayotgan 25-marra solimlari. Avtomobil. Ana ko'ramiz polvonlar, qaysi polvon, qaysi otbozga nasib qilar ekan avtomobil. Chopamiz polvonlar. Bir avtomobilga halollaysan polvon. Hali harakat qilinglar polvonlar, bugun to'y, Katta qo'rg'on, Pirog'iz, Yorqin bobo nabiralari Sanjar Bekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlarning to'ylarining 25-marra solimlari. Avtomobilga havolaysiz polvonlar. Polni bak benzin, metanga, sakadiska, avtomobil. Hali chopamiz polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. Chopilayotgan 25-marra solimlari. Avtomobil. Hali ko'ramiz qaysi polvon, qaysi ot motinat qilar ekan. Harakat qilinglar polvonlar. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan, qani mahkam bo'lamiz polvon, taka ko'tarilgan. Qani harakat qil, texnika ehtiyot bo'lamiz, harakat qil polvon, mahkam, mahkam bu. Qani Dilshod polvon, mahkam, mahkam, mahkam bu Dilshod polvon. Qani mahkam, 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 mahkam bu hisob. Dilshod polvon Katta Qo'rg'on Amboq. Mashhur polvonlarimizdan Dilshod polvon Katta Qo'rg'on Kadam. Bugun Kadamda to'y. Agrobank Sherzod Boyagani So'yxon nomloslarida Dilshod polvon. Avtomobil. Katta Qo'rg'on Kadam. Agrobank Sherzod Boyagani So'yxon nomloslarida Dilshod polvon. Dilshod polvon Katta Qo'rg'on Amboqda mashhur polvonlardan Dilshod polvon 25-marra avtomobilga oladi. Hali ketayotgan marra solimlari. Bir adyol 300 ming olollaysiz polvonlar. 26-marra solimlari. Bir adyol 300 mingga olollaysiz polvon. Bundan oldin Katta Qo'rg'on Amboqda polvoni Dilshod polvon. Katta Qo'rg'on Kadan Agrobank Sherzod Boyakani So'yxon nomloslarida. Sherzod Boyakani So'yxon nomloslarida bir avtomobilga havolladi. Qani olg'a harakat qilinglar polvonlar. Chopilayotgan 26-marra bir adyol 300 ming havollaysizlar polvonlar. Polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. 26-marra bir adyol 300 mingga taka ko'tarilgan, hali mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan. Hali harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. Hali mahkam bo'lamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. Hali harakat qil polvon, mahkam, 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 mahkam bu. Hisob. Taka tushib, tegib chiqib ketyapti. Bosib kelgan polvonniki hisob. Texnika tezlashtiramiz. Bir adyol 300 ming so'm berasiz polvonga. Sog' bo'lsin Qo'shrabot Shohruh polvon Berkin Bo'lonov farzandi. Qo'shrabot Quvonboy aka Drakon nomloslarida. Shohruh polvon. Ketayotgan marra solimlar 500 ming so'm. Uchqunboy To'ychiyev hisobidan 1 million so'm solim kelgan. 500 mingga ololmaysizlar polvonlar. Keling azizlar. Mana shu Uchqunboy ukamizni ham bitta duo qilaylik, ilohi amin. Uchqunboy ukamizni ham xonadonlariga rizqi ulug', nasibali farzandlar, o'g'il farzandlar bersin. Uchqunboy ham kelasi yillar elni yurtni chaqirib, osh berib, tuz berib, mana shu maydonlarni to'ldirib, polvonlarni chaqirib katta to'y qilib berish nasib etsin. Amin. Allohu akbar. Uchqunboy ham kelasi yillar mana shu Nabijon, Valijonlarga katta to'y qilib bersin. Harakat qilamiz polvonlar. Muhammad To'ychiyev farzandi Uchqunboy To'ychiyev hisobidan ham 1 million so'm solim kelgan. 500 mingga ololmaysan polvon. Hali harakat qilamiz polvonlar. Sog' bo'lsin Akbar aka, bo'lsa 1 minut. Hali mahkam, mahkam, mahkam bu polvon. Alotabek polvon mahkam Otabek. Hali mahkam, mahkam, mahkam bu hisob. Otabek polvon Qo'rli. Qora qiyoni polvon Otabek polvon. Polvon. Alisher aka advokat Toshkentboy nomlari 500 ming so'm berasiz polvonga. Otabek mana shu yigitdan bitta duo qil. Assalomu alaykum. Kelasi yil Uchqunboy akamizga ham Qo'chqorda o'g'il bersin. Shunday katta to'ylar qilib bersin. Sog' bo'lsin Otabek polvon. Alisher aka advokat Toshkentboy nomzodlarida Otabek polvon aytayotgan marra solimlar gilam 100 mingga ololmaysiz polvonlar. Sog' bo'lsin Nizomiddin domilla, kuni kecha katta to'y bergan Nizomiddinjon yonboshdan Nizomiddinjondan ham mana 200 ming so'm solim keldi, sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin 27-marraga Otabek 500 mingga ololadi bundan oldingi bolalarimizga. Erkin polvonni farzandi Shohruh polvon, Quvondiqboyda Drakon nomzodlarida Shohruh polvon yosh polvonlarimizdan. Berkin polvonni farzandi, Berkin polvonni farzandi. Sog' bo'lsin Orif akani hisobidan ham, maydon egalaridan Orif akani hisobidan ham 100 ming so'm solim keldi. Mashhur otboz Orifboy akani hisobidan ham 100 ming so'm solim keldi. Akbar akam sog' bo'lsin. Bir necha yillardan beri mana shu ko'pkarlarni daftarlarni zarvaraqlariga joylab borayotgan Akbar akam, Ishtixon Qo'rli Qoraqiya Akbar aka sog' bo'lsin. Akbar akamga ham bitta solim beringizlar. Akbar akam sog' bo'lsin, taka ko'tarilgan. Harakat qilamiz polvonlar. Duo qo'yasiz. To'ymonlar duo qo'yasiz Akbar aka. Taka ko'tarilgan, qani mahkam bu polvon. Qani mahkam bu polvon, taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan, mahkam bo'lamiz polvon. 28-marra bir gilam 100 ming so'mga taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qani chopamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. Qani harakat qilib jilovni qo'yib yuboring polvon ey. Yaxshi ey polvon. Qo'shnobod Jobitoydan Xolokar farzandi Ortiq polvon. Butonboy polvonni Mustang nomzodlarida bir gilam 100 ming so'm borasiz polvonga. Qo'shnobod 80 yil Ortiq polvon, yosh polvonlarimizdan Ortiq polvon, Javlon polvon ukalari. Yildan Metinboy akani Mustang nomzodlarida ketayotgan marra solimlari 300 ming bir par ko'rpaga halollaysan polvon. 600 ming solim keldi. Yashtakchi do'stlarning hisobidan 600 ming solim keldi. Solim berganlar niyatlari kelsin. Taka ko'tarilgan. Azim aka. Yozib chiqing Azim aka. Qadrdon akalarimiz Toshkent Azimdan tashlab bergan mehmonlarimiz Azim aka. Sog' bo'lsin, taka ko'tarilgan. Hali Qodirxon Eshonbo mahkam bo'ling, Qodirxon Eshonbo. O'tirib oling bu yoqqa. Qodirxon Eshonbo mahkam bo'ling, Qodirxon Eshonbo. Taka ko'tarilgan, hali mahkam bo'ling polvon. Hali mahkam hisob. Buxoroy Sharif To'xtabek Safir nomzodlarida, To'xtabek Said Safir nomzodlarida. Qodirxon Eshon polvonga bir par ko'rpa 300 ming so'm berasiz polvonga. Ketayotgan marra solimlari beringlar 300 ming so'm bir par ko'rpa. 100 dollarga halollaysiz polvon, 100 dollar. Sog' bo'lsin Azim Hoji akamdan ham Toshkentdan mana 200 ming so'm solim keldi. Mashhur otboz qadrdonimiz Qo'shrabot Qo'shnom holidan Toshkent Azimdan mehmonlarimizdan ham 200 ming so'm solim keldi. Nomzodlarida To'xtabekda Safir nomzodlarida Qodirxon Eshonbuva, Omboqdan Qodirxon Eshonbuva bir bar ko'rpa 300 ming ololadi. ko'tarilgan. Ana harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan Mahkamba polvon. Taka ko'tarilgan Otabek polvon Mahkamba. Sog' bo'lsin Bekpo'lat akani nabirasi Vasliddinjondan ham 100 ming so'm solim keldi Vasliddinjondan. Ana Otabek Mahkamba, Otabek polvon jilovni ishlama. Ana Otabek polvon Mahkamba, Otabek Mahkamba. Ana Otabek polvon Mahkamba, Otabek polvon. Ana Otabek polvon Mahkamba qo'yaver, diyor qo'yaver. Ana Otabek Mahkamba, Otabek polvon. Adashma marraga Otabek polvon Mahkamba, Otabek polvon. Ana Otabek polvon Mahkamba. Qanday yerda uzoq aylantirib chopirasizlar polvonlar. Faqat Otabek polvonga mumkin to'g'ridan to'g'ri. Ana harakat qilamiz polvonlar. Hali chopamiz polvonlar, to'yimiz davom etyapti. 31-marra solimlari, bir gilam 100 mingga halollaysiz polvon. Bir gilam 100 dollarga halollaysiz polvonlar, 30-marra solimlari. 100 dollarga taka ko'tarilgan qani Mahkam bu polvon. Qani Mahkam Mirjalol polvon, Mahkam bu Mirjalol polvon. Katta qo'rg'on Jorboshini polvoni Mirjalol polvon. Bardoshdan Sanjarboy dodlarida Mirjalol polvon. Dilshod. Dilshod. Yo'qida. Polvon. Bardoshdan Sanjarboy dodlarida 100 dollarga halolladi Sanjarboy dodlarida. Yetayotgan 31-marra solimlari, bir gilam 100 mingga halollaysiz polvon, bir gilam 100 ming so'mga. Hali harakat qiling polvon. Hali harakat qilamiz polvonlar, taka ko'tarilgan. Hali Mahkam bu polvon. Hali taysiz polvon Mahkamni jilovni qo'yaveramiz. Jilovni qo'yaveramiz, qani taysiz polvon Mahkamba. Hali taysiz polvon Mahkam, jilovni qo'yaveramiz, ikkinchi ishli jilovni. Va bu yoqqa. Bu yoqqa seni, qo'chqor. Nima qilasan jilovni ushlab? Qo'yaveramiz, jilovni shunga javob ishlasin. Taysin polvon. Katta qo'rg'on chegaradan Siroj akani Knyaz nomloslarida bir gilam 100 ming so'm berasizlar polvonga. Harakat qilinglar polvonlar, ketayotgan marra solimlari. Ketayotgan marra solimlari. Ketayotgan marra solimlari. Bir sarkaga ololishsa polvonlar, bundan oldingi marralarimizga Jasur polvon, Katta qo'rg'on Boltabek polvoni, Taysin polvon, Ozod polvonni farzandi. Katta qo'rg'on chegaradan Sirojboy akani Knyaz nomlotlarida bir gilam 100 ming so'mga ololadi. Hali harakat qilamiz polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan, chopilayotgan 32-marra solimlar, bir sarkaga taka ko'tarilgan. Qo'yaveramiz jilon. Qani Mahkam Dilshod polvon. Qani Mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan Mahkam bu polvon. Qani Mahkam Dilshod polvon, Mahkam bu. Taka ko'tarilgan. Hisob. Dilshod polvon, Katta qo'rg'on ondoqli mashhur polvonlardan Dilshod polvon. Ishchixon Beton Oldarozdan Fedi akam trekker nomloslarida Dilshod polvon, bir sarka solim berasiz polvonga. Marra solimlari, bir qo'chqor 100 ming so'mni tashlab berasizlar Sherali aka fermer hisobidan solim. Bir qo'chqor 100 mingga halollashdi polvonlar. Sherali aka fermer hisobidan solim. Qani chopamiz polvonlar, to'yimiz davom etyapti. O'tinlari. Chekinib beringlar. Otbozi chekini. Dilshod polvon. Ishtixon Metan Farhod akani trektor nomzodlarida. Berserkiga gollar chopilayotgan 33-marra solimlari. Bir qo'chqor 100 mingga halollaysiz polvon, bir qo'chqor. Bir qo'chqor 100 mingga halollaysiz polvonlar. Xudo xohlasa 3 dekabr kuni mehmon tushadi, 4 dekabr kuni Katta Qo'rg'on Sho'rga to'rasida polvonlar jilovni qo'yib ko'tarilgan. Qo'yib jilovni. Ana mahkam, mahkam, mahkam bu polvon, mahkam bu. Ana mahkam bo'lamiz polvon. Olib chiqib ketyapsan polvon. Ehtiyot bo'ldi, hisob qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Tushib chiqib ketyapti. Ey g'olib. Ehtiyot bo'l, qo'shadi otni. Hovliqmaydi polvon. Taysin nomzodlaridan Ro'zimurod polvon, bir qo'chqor 100 ming so'm Sherali fermer hisobidan. Ro'zimurod polvon, Katta Qo'rg'on chorvasini polvoni. Og'irling polvon. Sekin o'rganadi. Ro'zimurod polvon, bir qo'chqor 100 ming so'm solim berasiz polvonga. Texnika haydang. $50 ketayotgan marra solimlar $50 ga halollaysiz polvonlar. Toyirboni Taysin nomzodlarida Ishtixon Qo'rli Qoraqiya. Toyirboni Taysin nomzodlarida Ro'zimurod polvon bir qo'chqor 100 ming so'mga halolladi. Ming so'm solim keldi. Xudo xohlasa ertaga yaxshi niyatlar arafasida turibdi Jorboshi qishlog'iga o'tirasiz polvonlar. Temirov Yusuf aka yaxshi niyatlar arafasida turibdi. Ertaga o'tirasizlar polvonlar. Katta to'y 4 dekabr kuni Katta Qo'rg'on Sho'rga kelasizlar polvonlar. 3 dekabr kuni mehmon olinadi. Qo'noq joylari aytilgan 4 dekabr kuni katta to'y Sho'rda. Turdaliyevlar xonadoniga tashrif buyurasizlar polvonlar. Nuriddin Hoji akani xonadoniga. Harakat qildik polvon mahkamba. Maydon egalaridan Sodiq polvon. До свидания. Hali Sodiq polvon mahkamba, Sodiq polvon taka ko'tarilgan. Sodiq polvon mahkamba, Sodiq polvon taka ko'tarilgan. Hali mahkam, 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 mahkam hisob. Sodiq polvon akalar Orif akani до свидания nomzodlarida. До свидания. Ikkita chopamiz, keyin chortoq chopiladi polvonlar. Sodiq polvon Olim polvon farzandi. Keyin chortoq chopamiz polvonlar, chortoq. Harakat qilamiz polvonlar. 35-marra solimlari bir gilam 100 mingga qilolmaysiz polvon. Tulpor, tulpor, tulpor. Tulpor, tulpor, tulpor. Tulpor, tulpor, tulpor. Ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. Hani Jo'rabek Ko'rak polvon mahkam bu. Hani mahkam, mahkam, mahkam bu Jo'rabek Ko'rak polvon. Katta Qo'rg'on Jizmonsoy. Hani mahkam bu Jo'rabek hisob. Qo'shrobod. Qo'shroboddan Bekzod Hoji akani chempion nomzodlarida. Qo'shroboddan Bekzod Hoji akani chempion nomzodlarida Katta Qo'rg'on Jizmonsoy. Ravshan haydamay turing, texnika chortoq chopiladi, texnika. Haydamang. Qo'shrobod Qo'shtomg'alidan Bekzod Hoji akani chempion nomzodlarida. Hoji akani chempion nomzodlarida. Jo'rabek Ko'rak polvon, Shuhrat polvonning farzandi. Hali harakat qilamiz polvonlar. Azam akamdan ham kompensatsiya berildi mana Jo'rabek polvonga. Mana chetroq o'tinglar, vajda chortoqqa takada. Chortoqqa ulang polvon, chortoq chopilyapti, chortoq. To'xtanglar, pechkaga yotin, haydamay turinglar, ey polvonlar. Aha. Hali. Hayda polvon. Ko'tar polvon, qo'yib kiloni. Hadi. Hadi chopamiz polvonlar. Hadi. Lokin polvon, O'zbek polvonni farzandi. Lokinbek polvon, sog'liq medal o'rchayapti. Hali chopamiz polvonlar. Chortoq chopilar, chortoq. Hali chopamiz polvonlar. Polvon. Solim berib, solim. Mana qizil formaga solim beringlar. Hala chopamiz polvonlar. Hala vaqtga bo'lamiz polvon, hali chopamiz polvon vaqtga. Solimini beringlar polvonlar chiqib, bu yoqda shu yoqda solim, narsa bor. Taysun polvon. To'yanchida farmonovchi rotlarda Taysun polvonni solim beringlar. Bu ikki nomzodlarda. Diyor polvon, katta qo'rg'on jo'rboshini polvoni Diyor polvon. Kuduz chiqsa ekan. Buni takasini olib kelasan-ku. Boriga solim beradi, boriga. Hala harakatlangan polvonlar. Chortoq chopilyapti, chortoq. Hali mahkam bo'lamiz polvonlar. Qani Mirjalol mahkam bu, Nursulton mahkam bu. Qani Nursulton mahkam bu. Qani Nursulton mahkam bu, Nursulton. Hali chopamiz polvonlar. O'zgamiz. Ulug'bek polvon, Dilmurod fermerni Ulug'bek polvon. Shohjahon polvon yonboshdan Shohjahon polvon. Ey insonlar ey! Ey, bu yerda odamlar bor, ey, mol yo'q bu yerda. Ketyapti, aytyaptingiz. Ey polvon. Hala Taysun polvon mahkamda, Mirjalol polvon mahkamda. Ana harakat qilamiz polvonlar, chortoq chopilyapti, chortoq. Ana Taysun polvon mahkamda, Taysun polvon, sirtiga solib ketdingiz polvonni. Bo'ldi, Jo'rabek polvonda. Hala harakat qilamiz polvonlar, chortoq chopilyapti, chortoq. Hali Farruh polvon mahkamda, bo'ldi Farruh polvonniki. Bo'ldi, chopmangizlar, jalov chopamiz. Juda dardak bo'lib ketdi bu yer. Jalov chopamiz, Farruh polvon. Bo'ldi, tur o'zing taka, Mirjalol, tur o'zing taka, taka tur o'zing. Farruh polvon. Jarvoshidan Asad akani kelin nomzodlarda Farruh polvon. Seni haqqingda bilan aytmayman. O'zgar vaziyatingda. Sobit. Sobit. Texnika tezlashtiramiz, texnika. Jo'rabek polvonga bir solim berasiz, Jo'rabek polvon. Jo'rabek polvon. Do'stlarini solimiga chopamiz. Sog' bo'lsin. Arabxona birog'izni 1988-yil tug'ilgan yigitlar hisobidan ketayotgan marra solimlari har qaysi 400 ming so'mdan tashakkur qilinglar. 2 million so'm solim kelgan Nabijonni do'stlari sog' bo'lsin. Do'st bo'lsang yonimda tur deydi, o'ngda tur yo so'lda tur deydi. Do'stlar omon bo'lsin. Harakat qilinglar polvonlar, to'yimiz davom etyapti. 36-marra solimlari. 400 ming so'mga ololashlar polvonlar. Yorqul gashtakchilardan, Yorqul aka gashtakchilar do'stlaridan 600 ming so'm solim kelgan. Toshkentdan Azam Hoji akadan ham 200 ming so'm solim kelgan. Taka ko'tarilgan. Yuzhniy Saxalin, Xabarovskiy Vladivostok yigitlar hisobidan 400 mingga taka ko'tarilgan. Qo'yar jilovini. Jilovini qo'yar 88-yil yigitlar hisobidan Nabijon do'stlar, Qani Abdulla Mahkamba, Qani Abdulla hisob. Abdulla polvon. Abdulla polvon. Ishtixon. Qo'shrobod. Bekzod Hoji akani Mustang nomlotlardan Abdulla polvon. Bundan oldin chempion soluvdi, endi Mustang solyapti mana. Qo'shrobod. Yana 400 ming tashakkur etamiz. Abdulla polvon sog' bo'lsin. Bekzod Qo'shtom g'olib Bekzod Hoji akani ukalari Javohir To'ychiyevni Mustang nomzodlarida. Bekzod Hoji akani ukalari Javohir To'ychiyevni Mustang nomzodlarida Abdulla polvon. Harakat qilamiz polvonlar. Hali chopamiz polvonlar. Nabijonni do'stlari omon bo'lsin. 2 million so'm solim kelgan. Ikkinchi 400 mingga ololmaysiz polvonlar. Nabijonni do'stlarini solimi 400 mingga ololmaysiz polvonlar. Xabarovskiy Yuzhniy Saxalin, Vladivostokda xizmatda yigitlar. Musofir yurtdagi yigitlarning solimlari. 1988-yil tug'ilgan Birog'iz Arabxonani yigitlarining solimlari. Nabijonni do'stlari. Avlodlarida Abdulla polvon, Katta Qo'rg'on, Lenin yo'li Chaqataydi polvon Abdulla polvon ololadi. Taka ko'tarilgan Qani Sodiq polvon mahkammi? Taka ko'tarilgan Sodiq polvon mahkammi? Sodiq polvon. Qani Sodiq polvon mahkammi? Sodiq polvon. Taka ko'tarilgan Sodiq polvon. Maydon egalaridan Sodiq polvonda taka. Qani mahkam, mahkam, mahkammi Sodiq? Qani mahkam, mahkam, mahkammi Sodiq polvon? Hisob. Sodiq polvon. Sodiq zashitlikni o'xshatib, zashitlik deyapti, zashitligini. Sodiq. Akalari Orif akani Dasvidani nomzodlarida Sodiq polvon. 88-yil tug'ilgan yigitlar ikkinchi 400 ming so'mga ololadi. 88-yil tug'ilgan yigit Sodiq. Otni oldidagi nimasi to'rlova. 3-chi 400 ming so'm Sodiq polvon akalar Orif akani Dasvidani nomzodlarida 37-marra 400 mingga ololadi. Qani chopamiz polvonlar. 38-marra solimlari yana 400 mingga ololadi polvon. 100 ming so'm solimga taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan 38-marraga taka ko'tarilgan. Harakat qil polvon, marraga adashma. Hali mahkam, mahkam, mahkam bu polvon. Hali mahkam, mahkam bu adashma marraga polvon mahkam bu. 400 mingga taka ko'tarilgan mahkam bu. Bekpo'lat akani nabiralari Vasliddinjondan ham 100 ming so'm solim kelgan. Bahodir nabiralaridan 50 ming so'm solim kelgan. Hali harakat qilamiz polvonlar. Almat qassobni farzandi Shohjahon qassobni akalari Do'styorjondan ham 100 ming so'm solim kelgan. Salom berganlar niyatlariga yetsin. Sog' bo'lsin ichki ishlar xodimlari Nabijonda hamkasblardan ham 300 ming so'm solim keldi. Nabijonda hamkasblari Katta Qo'rg'on tuman ichki ishlar xodimlarini qo'yaver jilovini. Jilovini qo'yaver, qandir Sulton mahkamba. Hali mahkam, mahkam, mahkam bu Sulton hisob. Nabijonda hamkasblari sog' bo'lsin. Tumanimiz ichki ishlar xodimlari 300 ming so'm solim keldi. Nursulton polvon, Tayariq Dovdumoni polvoni, Sherali polvonni farzandi Nursulton polvon 100 mingga oladi. Sho'rdon Katta Qo'rg'on Sho'rdon Xonnazar akani Limon nomzodlarida Nursulton polvon ketayotgan marra solimlari bir par ko'rpa 200 mingga olishlar polvonlar. 39-marra solimlari bir par ko'rpa 200 mingga olishlar polvonlar. Nursulton polvon Katta Qo'rg'on Sho'rdon Xonnazar akani Limon nomzodlarida Mayariqni polvoni, Sherali polvonni farzandi Nursulton polvon 400 mingga oladi. Ketayotgan 39-marra solimlari bir par ko'rpa 200 mingga oladi polvon. Qo'rg'on Birog'iz To'ychiyevlar xonadonida Yorqul bobomning nabiralari Sanjarbekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlarning to'ylarining 39-marra solimlari bir par ko'rpa 200 mingga olishda polvonlar. Taka ko'tarilgan. Ana Shuhrat Ko'rak polvon mahkam bo'ling, Shuhrat Ko'rak polvon. Ana Shuhrat Ko'rak polvon mahkam, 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 mahkam bo'ling polvon. Ana mahkam bo'ling polvon hisob. Katta Qo'rg'on Sho'r. Katta Qo'rg'on Sho'rdan Tolliboy aka domkomdotlarida, Boyka nomzodlarida Shuhrat Ko'rak polvon. Katta Qo'rg'on Jizmonsoy ustoz polvonlarimizdan Shuhrat Ko'rak polvon bir par ko'rpa 200 ming so'm berasiz polvonga. Polvonlar, Ali chopamiz polvonlar 40-marra solimlari bir gilam 200 mingga olasiz polvon. Ali chop Javlondan Dilmurod do'stlaridan ham 100 ming so'm solim keldi Dilmurod do'stlaridan. 40-marraga taka ko'tarilgan qani mahkam bu polvon. Bir gilam 200 mingga taka ko'tarilgan qani mahkam, mahkam bu Dilshod polvon. Qani mahkam, mahkam, mahkam bu Dilshod polvon mahkam bu. Taka ko'tarilgan mahkam, mahkam bu hisob Dilshod polvon. Katta Qo'rg'on Yonbosh Muxtorboni farzandlari Sherzodboyni Maksimum nomzodlarida Sherzodboyni Maksimusida Dilshod polvon bir gilam 200 ming so'm berasiz polvonga. Shuhrat Ko'rak polvon bundan oldingi Tolliboy aka domkomni Boyka nomzodlarida bir par ko'rpa 200 mingga oladi. Dilshod polvon Katta Qo'rg'on Amdoq mashhur polvonlarimizdan Dilshod polvon. Katta Qo'rg'on Yonbosh. Katta Qo'rg'on Yonboshdan Sherzodboyni Maksimus nomzodlarida bir gilam 200 mingga oladi. Harakat qilamiz polvonlar, to'yimiz davom etyapti. Etayotgan marra solimlari. Etayotgan marra solimlari. Bir par ko'rpa 300 mingga olishlar polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. İki marra solimlari. Bir par ko'rpa 300 mingga olishlar polvonlar. Bundan oldingi marralarimizga Sodiq polvon akalari Orif polvonni Dasvidaniya nomzodlarida Nursulton polvon Katta Qo'rg'on Sho'rdan Xonnazar akani limon nomzodlarida Shuhrat Ko'rak polvon, Kattaqo'rg'on Sho'r, Tolliboy aka Do'mko'mdi Boyka nomzodlarida 41-marra solimlari bir ko'rpa 300 ming olamiz polvon. Taka ko'tarilgan qani. Ana Jo'rabek polvon mahkam bu taka ko'tarilgan. 41-marraga taka ko'tarilgan ana Jo'rabek polvon mahkam bu Jo'rabek. Ana mahkam bu Jo'rabek polvon mahkam bu. Ana mahkam bu Jo'rabek, mahkam bu Jo'rabek polvon hisob. Kattaqo'rg'on Andoq yosh polvonlarimizdan Jo'rabek polvon. Kattaqo'rg'on Yonbosh Rahmatli Muxtorvoni farzandi Sherzodboyda Messi nomzodlarida. Sherzodboyda Messi nomzodlarida Jo'rabek polvon bir par ko'rpa 300 ming so'm berasiz polvonga. Andoq yosh polvonlaridan Jo'rabek polvon. Kattaqo'rg'on Yonbosh Sherzodboyda Messi nomzodlarida. Qani harakat qilamiz polvonlar, ketayotgan 42-marra solimlari. 42-marra solimlari 1 gram 200 ming olishdir polvonlar. O'sha yerdan ham 100 ming so'm solim kelgan Faxriddin aka Samsunchidan 200 ming so'm solim kelgan. Ne'matov G'anisherdan 1000 Rossiya rubli solim kelgan. Dilmurod bolalaridan 100 ming so'm solim kelgan. Temirov Yusuf akadan 100 ming so'm solim kelgan. Cho'yanchidan Ahmad akadan ham 50 ming so'm solim kelgan. Solim berganlar niyatlari ketsin. Qani harakat qilamiz polvonlar. Solim berganlar Nizomov Niyoz akadan 300 ming so'm solim keldi. Niyoz akadan 300 ming so'm solim keldi. Harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan qani chopamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan tug'ilgan do'stlaridan Navro'zjonni jo'ralaridan ham 2 million so'm solim kelgan. Sog' bo'lsin do'stlar. Harakat qilamiz polvonlar. 42-marra 1 gram 200 mingga taka ko'tarilgan. 42-marra solimlari 1 gram 200 mingga taka ko'tarilgan. mp3.net. Basar Istilovichdan 100 ming so'm solim kelgan, taka ko'tarilgan. Qani Rabijonning do'stlaridan Basar Istilovichdan ham 100 ming so'm solim kelgan. Qani Dilshod polvon mahkam bu. Taka ko'tarilgan Dilshod polvon mahkam bu. Qani mahkam bu hisob. Dilshod polvon yana o'sha Sherzodboyning shoh nomzodlarida Kattaqo'rg'on Yonbosh Sherzodboyning shoh nomzodlarida Dilshod polvon 1 gram 200 ming so'm berasiz polvonga. Texnika tezlashtiramiz, texnika. Ketayotgan marra solimlari Valijonning do'stlarining hisobidan 400 ming so'mga ololishdi polvonlar. Said aka shoshlikchining hisobidan ham mana 100 ming so'm solim keldi. Sog' bo'lsin, solim berganlar niyatlari ketsin. Said aka shoshlikchining hisobidan ketayotgan marra 400 ming so'm bundan oldingi marralarımizga Dilshod polvon Kattaqo'rg'on Andoq, Dilshod polvon Kattaqo'rg'on Yonbosh, Rahmatli Muxtorvoni farzandi Sherzodboy dodlarida, Rahmatli Muxtorvoni farzandi Sherzodboyning shoh nomzodlarida 1 gram 200 ming ololadi. Harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan qani Shahzod Bo'ri polvon mahkam bu. Taka ko'tarilgan 400 mingga Shahzod polvon mahkam, ehtiyot bo'lamiz piyoda. Qani Shahzod Bo'ri polvon mahkam bu Shahzod polvon. Qani mahkam bu dushman marraga mahkam bu hisob. Shahzod Bo'ri polvon Kattaqo'rg'on Maybuloq. Sherzod polvonning farzandi Shahzod polvon. Mamur magazinchi dodlarida Shahzod polvon Qodirxon Eshonboni shogirdi 400 ming so'm pul berasiz polvonga. Shahzod Bo'ri polvon Kattaqo'rg'on. Babur magazinchini Oskar nomlashlarida. Texnika tezlashtiramiz. 200 ming tashlab kelingizlar. 200 ming ololliklar polvonlar. Bundan oldingi marralarimizga Shahzod polvon, Shahzod Bo'ri polvon, Katta Qo'rg'on, Ma'mur aka magazinchini Oskar nomlashlarida. Ma'mur magazinchini Oskar nomlashlarida 400 ming ololadi. Ana 4-marra solimlari birgina 200 ming olollik polvon. Hali harakat qilamiz polvonlar, to'yimiz davom etyapti. Chopilayotgan 49-marra solimlari. Muhammad. 44-marra solimlari 1 kilo 200 ming olollik polvon. Taka ko'tarilgan. 42-marraga taka ko'tarilgan, harakat qilamiz, taka yerda. Qayta harakat qilamiz polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. Taka ko'tarilgan, qani mahkam bu polvon. Taka ko'tarilgan. Qani harakat qil polvon, mahkam bu. Qani mahkam bo'lamiz polvon, taka ko'tarilgan. Qani mahkam bu Farruh polvon, mahkam bu. Taka ko'tarilgan. Qani mahkam bo'lamiz polvon, mahkam. Hisob. Bo'ldi, bosib kelgan polvonniki hisob. Qo'shrabot. Zohid polvon. Sayfi fermer dotlarida 1 kilo 200 ming so'm solim berasiz. Zohid polvon, Qo'shrabotni polvoni. Qo'shrabot saroylidan Sayfi fermer dotlarida 1 kilo 200 ming so'm berasiz polvonga. Zohid polvon. Qo'shrabot saroylidan. Qani harakat qilamiz polvonlar, bir ko'rpa 300 mingga taka ko'tarilgan, qani Shahriz polvon mahkam bu. Qani mahkam bu Shahriz polvon, mahkam bu. Hisob. Shahriz polvon. Katta Qo'rg'on Moybuloqni polvoni Shahriz polvon. Sun Qahramon ota, Koreyskiy most, Qahramon ota, Koreyskiy most. Shahruxboyni krasavchik nomlashlarida bir par ko'rpa 300 ming so'm berasiz polvonga. Shahruz polvon. Texnika tezlashtiramiz. Katta Qo'rg'on, Koreyskiy most, Shahruxboyni krasavchik nomlashlarida. Polvonlar, to'yimiz davom etyapti. Bugun to'y Katta Qo'rg'on Javlon mahalla fuqarolar yig'ini Birog'iz qishlog'ida To'ychiyevlar xonadonida Yorqul bobomning nabiralari Sanjar Bekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlarning to'ylarining 46-marra solimlari 400 ming o'rinli polvon. Hali chopamiz polvonlar, taka yerga tushsin. Harakat qilinglar polvonlar. Taka yerga tushsin. Hali harakat qilamiz polvonlar. Chopilayotgan marra 46-marra solimlari 400 mingga halollik polvon. Taka ko'tarilgan. Olib taka ko'tarilgan mahkam bu polvon. Qanotabek polvon mahkam bu. Ishxon Qo'rli Qoraqiyoni polvon Otabek polvonda taka. Qanotabek mahkam bu, qo'yivor bo'ri. Jilovni qo'yivor, qani mahkam bu, qo'yivor jilovni. Qani mahkam Otabek polvon mahkam bu. Qani mahkam Otabek polvon. Qani adashma marraga Otabek polvon mahkam bu. Qo'rli Qoraqiyoni polvoni Ishtixon, Qo'rli Qoraqiyoni polvon Otabek polvon aka. Qani Mahkam Otabek polvon. Qani harakat qilib qo'yib jilovni. Qani Mahkam Otabek polvon. Qani Mahkam Otabek polvon. Chiqib ketyapsan, aylantirib, o'rgiltirib choparasizlar polvonlar. Qani Mahkam bu polvon. Qani Mahkam bu polvon adashmaman taka yerda. Uzoq aylantirib choparasiz. Faqat Otabek polvonga mumkin to'g'ridan to'g'ri. Qolganlaring uzoq aylantirib choparasizlar polvonlar. Faqat Otabek polvonga mumkin to'g'ridan to'g'ri. Qani harakat qilinglar polvonlar. Standart vaziyat, faqat Otabek polvonga mumkin to'g'ridan to'g'ri. Qolganlaring uzoq aylantirib choparasizlar polvonlar. Qani harakat qilamiz polvon. Qani chopamiz polvonlar. Qani mahkam bo'lamiz polvon, uzoq aylantirib choparamiz polvon. Qani harakat qiling polvonlar, harakat qiling. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan mahkam bu polvon. Qani mahkam bu polvon taka ko'tarilgan Oltinbek polvon mahkam bu katta qo'rg'onni polvon Oltinbek polvon taka. Qo'yaveramiz jilovni. Jilovni qo'yaver Ro'zi polvon. Qani mahkam bu. Qani Oltinbek mahkam bu piyoda ehtiyot bo'lamiz, chap qanot piyoda. Qani Oltinbek polvon mahkam bu taka ko'tarilgan. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qani chopamiz polvonlar taka ko'tarilgan. Solakidan 50 ming so'm solim kelgan. Mo'minov Fazliddin akadan 300 ming so'm solim kelgan. Said aka Povurdan 100 ming so'm solim kelgan. Otamurodov Masardindan ham 100 ming so'm solim kelgan. Taka ko'tarilgan mahkam polvon. Taka ko'tarilgan Taysin polvon mahkam qo'yaver jilovni. Ana Taysin polvon mahkam. Qani Jasur polvon mahkam, Jasur polvon. Qani Jasur polvon mahkam, Jasur polvon mahkam. Qani Jasur polvon hisob. Taysin polvon, Jasur polvon. Farmon ovchi notlarida. Farmon ovchi notlarida. To'y konomlatlar, Cho'yanchidan farmon ovchini to'y konomlatlar 400 ming so'm berasiz. Taysin polvon. To'yniga tezlashtiramiz. 47-marra solimlari. Bir par ko'rpa 300 ming olollaysiz polvonlar. Bir par ko'rpa 300 ming so'm. Videoni tagga tashlang Ravshan. Qani harakat qilamiz polvonlar. Bundan oldingi marralarimizga Ozod polvonni farzandi Jasur polvon Cho'yanchidan Farg'ona aka uchun bo'y konomlatlarida 400 ming so'mga ololadi. Marra solimlari bir par ko'rpa 300 mingga olollaysiz polvon. Biz 49ni oxiridan oldingi qilib e'lon qilamiz. 50-marra oxirigacha chopamiz polvonlar. Bir par ko'rpa 300 mingga taka ko'tarilgan. Maqsud polvon Qo'shibobod. Hujumsoy Maqsud polvon. Taka ko'tarilgan qani Maqsud polvon mahkamda. Qani Maqsud polvon Qo'shnobod. Kechagi to'yda oxirini olollagan polvon Maqsud polvonda taka. Qani Bahri mahkamda Maqsud polvon mahkamda. Qani mahkam Maqsud mahkamda hisob. Maqsud polvon. Qo'shnobod Hujumsoyni polvoni Maqsud polvon. Zavoddan Sultonov tegirlotlarida Maqsud polvon. Bir par ko'rpa 300 ming so'm berasiz polvonga Maqsud polvon. Sultonov tegirlotlarida 400 mingga olollaysiz polvonlar, 400 ming so'm. Bundan oldingi marralarimizga Maqsud polvon Qo'shnobod Hujumsoyni polvoni Maqsud polvon. Qo'shnoboddan Sultonov tegirlotlarida Bir par ko'rpa 300 mingga olinadi. Ketayotgan 48-marra solimlari 400 mingga olinishlar polvonlar. Bugun to'y Kattaqo'rg'on, Birog'iz To'ychiyevlar xonadonida Nabijonni farzandi Sanjarbekjon Abdullohjon, Valijonni farzandi Hasanboyjonlarning to'ylarining 48-marra solimlari. Maqsud polvon Sultonov Tekirli Chikoka nomzodlarida bir par ko'rpa 300 mingga olinadi. Bugun to'y Kattaqo'rg'onda. Xudo xohlasa ertaga ham Kattaqo'rg'on Jorboshiga to'rasida polvonlar katta to'y Yusuf aka xonadoniga taka ko'tarilgan. Qani Jo'rabek polvon, Mahkamboy Jo'rabek, Kattaqo'rg'on Jizmonsoy Jo'rabek Ko'rak polvonda taka. Shohrat polvonni farzandi Jo'rabek Ko'rak polvon. Yosh polvonlarimizda qani Mahkamboy Jo'rabek. Qani Mahkamboy Jo'rabek polvon, qani olollaysan, qani Mahkamboy. Qani Mahkamboy polvon hisob. Jo'rabek polvon. Qo'rg'on Olmasovon 84-maktab direktori Siroj akani o'q yetmas nomzodlarida. O'q yetmas nomzodlarda Siroj akani o'q yetmas nomzodlarida Jo'rabek polvon 400 ming so'mga oladi. Polvonlar oxiridan oldingi marrani e'lon qilamiz. Texnika taka yerga tushsin, video takaydi, video taka yerga tushsin, hech kim qoldirilmasin. Keling azizlar, mana shu sho'xligi beboshligim turkiylarni hisobidan chopilayotgan marra. Chopilayotgan, ketayotgan oxiridan oldingi marra solimlar Botir kuyovlarning hisobidan. Keling azizlar, mana shu Botir kuyovni ham duo qilaylik, ilohi amin. Botir kuyovlarning xonadoniga rizqini ulug' nasibali qilib o'g'il farzandlar bersin. Botir kuyov kelasi yil maydonlarni to'ldirib to'ylar qilib bersin, nasib qilsin. Amin, Allohu akbar. Qani harakat qilamiz polvonlar. Chopilayotgan marra 49-marra solimlari. Bir qo'chqor. Ali polvonga ham Alloh taoloning o'zi shifoi kamol ato etsin. Ali polvon ham ko'rmaganday bo'lib, mana shu maydonlarda polvonlar qatorida ot minib, ot chopib, oxirlarga solib yurish nasib qilsin. Amin, Allohu akbar. Alloh taoloning o'zi shifo bersin. 50 ming so'm mana Abdumannon aka, Abdumannon akaning hisobidan ham Birog'izdan 50 ming so'm solim keldi mana shu solim ustiga. Vali kuyovlarning hisobidan bir qo'chqor Abdumannon aka hisobidan 50 ming so'm. Hani chopib Botir kuyovlarning hisobidan. Hani chopamiz polvonlar. Sizlar Sunnatov Shuhratjondan bitta duo qilaylik, ilohi amin. Sunnatov Shuhratjonga ham rizqini ulug' nasibasini butun qilib o'g'il farzandlar bersin. Sunnatjon ham kelasi yillar polvon otbozlarni chaqirib mana shu maydonlarda katta to'y qilib nasib etsin. Amin, Allohu akbar. Niyat qilganlar niyatlariga yetsin. To'yimiz davom etyapti. Oxiridan oldingi marra solimlarga taka ko'tarilgan. Qani Shuhrat Ko'rak polvon mahkam. Qani Shuhrat Ko'rak polvon mahkam, mahkam bo'ling Shuhrat Ko'rak polvon. Kattaqo'rg'on Jizmonsoy Shuhrat Ko'rak polvonda taka. Qani mahkam, mahkam. Qani Shuhrat Ko'rak polvon mahkam bo'ling. Qani Shuhrat Ko'rak polvon. Qani Shuhrat Ko'rak polvon mahkam, marraga adashmang. Qani Shuhrat Ko'rak polvon mahkam bo'lamiz, Shuhrat Ko'rak polvon. Qani mahkam, mahkam hisob. Shuhrat Ko'rak polvon. Qo'shrabot. Qo'rg'on Tarnovdan Hosil aka doktorni Tron nomzodlarida. Kattaqo'rg'on Tarnov Hosil aka doktorni Tron nomzodlarida bir qo'chqor 50 ming so'm berasiz polvonga. Texnika olamiz takani. Takani kattasini oldingizmi? Olinglar takani. Allohu amin. Mana shu eldan, mana shu yurtdan, mana shu xonadondan qutbarga arimasin. Hamisha topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. Kasbkoriga Alloh taoloning o'zi baraka bersin. To'y bo'layotgan yigitchalar ham o'nib, o'sib bir ulug' insonlar bo'lsin. Mana shu to'yga xizmat qilgan barcha aka-ukalarimiz, qo'yib tur. Opa singillarimizga ham to'y sohiblari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Hamisha mana shu yurtga yaxshi kunlarga, to'ylarga kelmasimiz. Amin. Allohu akbar. Qani oxirida e'lon qilamiz. Ber Izzat akani. Sog' bo'lsin G'iyosiddin tog'alarining hisobidan ham mana 100 ming so'm salom keldi. G'iyosiddin tog'alarining hisobidan ham. Lekin topib bersin ekan. Qani harakat qilinglar polvonlar. Oxir kim qahramon? Qaysi polvon? Orif polvon sog' bo'lsin, ichki ishlar xodimi tuman, Kattaqo'rg'on tuman. Ichki ishlar xodimi Nabijonni kasbdoshi Orif polvon sog' bo'lsin. Taka yerga tushadi, zotda aytaman. Qani oxir kim qahramon? Qaysi polvon? Qaysi otboz sog' bo'lsin. Isroil Mamadiyar akamdan ham 200 ming so'm solim keldi. Katta to'y berdi yaqinda Isroil Mamadiyar akam ham. Qani harakat qilinglar polvonlar, oxir kim qahramon? Qaysi polvon? Qaysi otboz? Taka yerga tushadi, solimini e'lon qilamiz. Takani tasha Ravshan, takani tasha. Bir qo'chqor 200 ming oxir. Qani ko'ramiz polvonlar, qani chopamiz. Bugun to'y, Kattaqo'rg'on, Birog'iz, Yorqul buloq nabiralari Sanjar Bekjon, Abdullohjon, Hasanboyjonlarning to'ylarining oxirgi marra solimlari. 50-marra solimlari. Polvon. Qani ko'ramiz polvonlar. Albatta tog'larning hisobidan ham 300 ming so'm solim kelgan, taka ko'tarilgan. Qani Jamshid Ko'rak polvon mahkamma. Qani Jamshid. Qani Jamshid Ko'rak polvon mahkam Jamshid. Qani Jamshid mahkam bu hisob. Alloh amin. Mana shu to'y bo'lgan yigitchalar ham er yigit, sher yigitlar bo'lsin. Mana shu xonadonga qadam bosib kelgan mehmonlarni qadamlariga gul bitsin. Hamisha yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Bugungi to'yimizni qahramoni Jamshid polvon. Amin, Allohu akbar. Xatirchi Oltinobodni polvoni Jamshid polvon. Bir to'y 500 ming so'm berasiz polvonga. Sog' bo'lsin Xatirchi maydon soyisha mashhur chempion Jamshid polvon. Jamshid polvon Xatirchi Oltinobod bugungi to'yimizni qahramoni Jamshid polvon. Ahmadbek akani chempion nomzodlari Jamshid Ko'rak polvon. Mana to'y, mana 500 ming so'm Jamshid polvon sog' bo'lsin. Bugungi to'yimizni mutlaq g'olibi Jamshid Ko'rak polvon sog' bo'lsin. Amin. Hammani kelgancha rahmat. Amin. Allohu akbar. Hamma niyatlariga yetsin.